Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan men Oybek Qosimov. Juda ko'p odam biznes boshlamoqchi bo'ladi, lekin boshlamoqchi bo'layotgan paytda jichal nima deydi, texnologiya yetmay qoladi. Shu texnologiya bo'yicha biz hozir Xbox kompaniyasida biz ko'p yurtdoshlarimiz, biz xalqimiz Rossiyaga borib ishlashyapti. Bu yaxshi, yomon emas. Hatto bir hunar ham o'rganishyapti. Mana bizda hozir juda ko'plab stanovlar olib keldik Xitoydan. Rossiyadan odamlardan kelyaptimi stolini? Mana dajmullar hali ochilgan yo'q, endi ochamiz. Narsani yaratib berish, mana shuni qilib berish uni vazifasi bo'ladi. Kelishamiz, kamida 1000 dollar bo'lmasa 1.5 ming, 2 ming dollargacha oylik berishimiz mumkin. Ham bizda bitta Xbox ham yo'q, texnologiya qiladi. Bu ham mana bitta lazer stanok deydi-da buni. Bu lazerli stanokimiz. Mana shunaqa narsalarni bemalol. Bu ham mashinada kesilgan. Metaldan, shundan kesilgan, bukiladi. Bu ham bitta detal bo'ladi. Do'stlar, bu sizlarga imkoniyat. Juda ko'p odam aytadi, Oybekki, 5000 dollar pulim bor, 10000 dollar pulim bor, nima biznes qilsam. Shu ideyani bermoqchiman. Bu ham bitta xalqimizni o'zimizning vataniga qaytib, oilasini davrasida bo'lib ishlashga bir sharoit. Do'stlar, bu endi bir tin pul sarflamasa biznes boshlash uslubi. To'ppa-to'g'ri. Bir tin pul kerak emas, faqat kalla bilan, miya bilan keling. Sizda ham xolis olib keling, ideyangizni sotib keting. Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan men Oybek Qosimov. Juda ko'p odam biznes boshlamoqchi bo'ladi, lekin boshlamoqchi bo'layotgan paytda jichal nima deydi, texnologiya yetmay qoladi. Shu texnologiya bo'yicha biz hozir Xbox kompaniyasidamiz. 3 million so'mdan primerni 30 million so'mgacha daromad qiladigan bizneslardan Xbox kompaniyasi alohida video qilganmiz. Hozir sizlarga yana qo'shimcha video qilmoqchimiz. Ya'ni Rahmatjon akam, shu Xbox kompaniyasi rahbari, asoschilari bir paytlar bedana boqishgan, keyin echki boqishgan. Hozir hech narsa boqishmayapti, hozir yaratishyapti, to'g'risi. Xo'p, Mahamajon aka, Rossiyada ish qilmoqchi bo'layotganlar qanday yordam qilishingiz mumkin o'sha texnologiyalaringiz bilan? Xo'p, hozir men sizlarga mana shu stanovlarimizni bir ko'rsatay. Aha. Ko'p yurtdoshlarimiz, biz xalqimiz Rossiyaga borib ishlashyapti. Bu yaxshi, yomon emas. Hatto bir hunar ham o'rganishyapti, bir nima ham qilishyapti. Mana shunaqa temir tersaklar bilan, manaqa stanovlar bilan ishlab yurgan yurtdoshlarimiz bor. Hozir mana kurslar ko'tarilib ketib, masalan, topuqlar pasayapti. Borgansan, endi qachongacha u davlatlarda yurishadi? O'zimizga ham kelish kerak-da. Mana bizda hozir juda ko'plab stanovlar olib keldik Xitoydan. Rossiyadan odamlardan kelyaptimi stolga? Mana dajmullar hali ochilgan yo'q, endi ochamiz. Bali ishlatilgan yo'q deymi? Bu endi olib keldi, bu turba gib deyiladi. Har xil mebellar hisoblanadi, temirlardan, turbadan bukib yurgan kreslolar, stol, stullar bor-ku. Shunaqalarga ishlaydigan stanovlar, turbani любой holatda bukib. Bu ham nima? Chipu, kompyuterni tizimi. Hozir bitta lazerni svarka olib kelganmiz. Menimcha O'zbekistonda 3-4 ta bor xolos bundan svarkadan. Juda ham choklarni chiroyli qilib qo'yadi. Shunaqa stanovlarimiz, shunaqa imkoniyatlarimiz bor. Men nima demoqchiman? Bayoqda parashyutni kraskalarimiz bor, sexlarimiz. Shunaqa sexlarda ishlab yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, ayniqsa Farg'onadanmi? Qayerdan bo'lsa farqi yo'q. Bizga kelishsa, masalan, o'sha yerda o'rgangan narsalarini kelib, mana oldimga kelib maslahat qilib, mana shuna narsalarni chiqarishimiz kerak deb ideya bersa, u odamni biz ishga olamiz. Kamida shu mahsulotini chiqarib daromadini 1000 dollargacha kamida 1000 dollar bo'lmasa 1.5 ming dollar o'sha mahsulot ketishiga qarab shunaqa sharoitlar qilib berishimiz mumkin o'zimizning yurtimizda. Agar uzoq joydan, masalan, Buxoro, Samarqand, boshqa joylardan keladigan yurtdoshlarimiz bo'lsa, xalqimizga yotoqxonalar bilan ta'minlashimiz mumkin. Ya'ni pul tikmasdan ideyani olib kelsa, stanovlar bor. Mana shu narsani qilaylik, yarataylik, mana shu detalni chiqaraylik, sotaylik, sotib beraylik. Bizdan reklama qilish, uni chiqarib berish, stanovlar ishlatish bizdan. Undan shu ideyani olib kelib, mana shuni qilaylik deish, yo o'shani qilib berish, yoki shu yerda xolasi birga ishlab, o'zi boshqarishi mumkin. Ha, albatta, shu yerda o'zimiz bilan ishlaymiz, qanaqa nima qilamiz, uni sotish, boshqa qilish, bozorga kiritish bizning vazifamiz. U mana shu narsani yaratib berish, mana shuni qilib berish uni vazifasi bo'ladi. Kelishamiz, kamida 1000 dollar bo'lmasa 1.5 ming, 2 ming dollargacha oylik berishimiz mumkin. Buni hech qanday chegaralamaymiz. Masalan, bitta odammi, 10 ta odammi, 100 ta odammi, farqi yo'q, kim bo'lishidan qat'i nazar kelaveradi. Biz
ishga olaveramiz. Un bilan kelishib olamiz, shartnoma tuzamiz. Shularda mashhur stanovlardan foydalanib, nima qilsa bo'lsa. Mana do'stlar, qisqacha bir o'zim ham temir sohasida ishlaganman. Men bu olib list buki degan stanovga bu. Listdagi, buni ham mana tipulashtirdik, kompyuterlashtirdik, oxirgi zamonaviy qildik. Ton kiyishlarni ham qilaveradi. Agar yana kerak bo'lsa yana bitta olishimiz mumkin. Xbox kompaniyasidagi barcha ishlatilayotgan buni chiqayotgan nimalar mana shunda bukiladi. Ham bizda albatta Xbox'da ham yo'q, texnologiya qiladi. Bu ham mana bitta lazer stanok deydi bu. Bu lazerli stanokimiz 1 kilovatli bemalol 8 6 8 mm bo'lgan nimagacha kesaveradi, temirgacha. Xohlagan detalni kesaveradi. Mana bitta narsa ko'rsatay. Ozgina detal mana. Aşağıda ne sanardı? Bir mola. Bir ama şimdi kesildi. Metal ama şimdi kesildi. Büküldü. Bir ama bir de detaylı oldu. Oşa Rusya'da yürüyen brotherlarımız, dostlarımız, eğer kanakadır detaylar kılıp yürüyen olsa, o işte organı kesirler, tizmelerini alıp kesirler. Böyle mette bir mola çıkarıp, o işte top yeken pürlerden iki beraber köprağını verişe kadar bu suda olur. Bu glatina deydi, temirde o'sha to'g'rab kesadi. Shunaqa. Do'stlar, bu sizlarga imkoniyat. Juda ko'p odam aytadi, Oybekki, 5000 dollar pulim bor, 10000 dollar pulim bor, nima biznes qilsam? Voy, o'sha pulni olib bankka qo'yib qo'ying, turaversin bankda, sizga xalaqit bermasin. Prosta ideya bilan kelishga harakat qilinglar, g'oya bilan. Ishlayotgan joyingiz faqat ishchi bo'lib biz. O'sha ishlayotgan sanoyda o'rganinglar. Nima qilyapsizlar? Mana kelsin. Qo'lidan kelsin. Avvalo hali quruq gap bo'lmasin. Ko'p masalan, men bundan qilsam, bundan quruq gap bo'lmasin. Masha именно Rossiyada ishlab, bunaqa sohada juda ko'pchilik ishlayapti. Shunaqa ishlayotgan joydan bitta detalni mana rasmga именно olib, yo videosini qilib, shunaqa narsa chiqarsak bo'ladimi? Bizga taklif kiritsa bo'ldi. Quruq bo'lmas. Qo'shimcha sanoga olib beraverasiz yana. Albatta, mana nima kerak bo'lsa, yana bunaqa kerak, bunaqa sanolarga kerak, qilaveraman. Bundan tashqari yana nima bo'lsa, bu yerda parashkaviy kraska xonamiz yaqinda bitadi. Ishga tushiryapmiz. Bu pechi. Bemalol o'sha kraska holatda sepib detallarga original narsalar chiqarsa bo'ladi. Ularni ham tayyor qilib qo'yganmiz. Shu ideyani bermoqchiman. Bu ham bitta xalqimizni o'zimizni vataniga qaytib, oilasini davrasida bo'lib ishlashga bir sharoitda. Masalan, olib borib 500 dollarga ishlayotgandir. 1000 menimcha yo'q bo'lsa kerak-ku. Men bilmayman. Bitta, ikkita, beshta. Kamdan kam bu. Lekin kelib, mashakka biz bilan birga ishlasa, balki undan ham ko'p topishim mumkin. Sababi, u narsani bozorga kirgizamiz. Masalan, eksportga chiqarishimiz mumkin. Undan kelgan foizlar bilan gaplashamiz. Uni alohida o'zi bilan. Men ish qilib, kamiz daromaddan kelishiladi. Kelishiladi, qaysidir qismasini beriladi. Zo'r. Do'stlar, bu endi bir tiyin pul sarflansa biz boshqa uslubda. To'ppa-to'g'ri. Bir tiyin pul kerak emas, faqat kalla bilan, miya bilan keling. Do'stlar, mana Rossiyada yurib, juda ham qiynalib yurganman, doim ravishda qo'lim bilan pul topib ishlab yurganman. Lekin O'zbekistonga kelganimdan keyin tushundimki, ishni mana shu mahalliy bo'lib yurishdi, boylar, uni yurishdi, buni yurishdi. Nimani evaziga shular boy bo'layapti desam, farq faqat bitta narsada bo'lgan. Farq miyada. Boylar miyasi bilan ishlaydi, kambag'allar qo'llari bilan ishlaydi. Do'stlar, sizni biznes boshlash kursiga taklif qilaman. Mana shu biznes boshlash kursida sizni biznesingiz bo'lsa, shu biznesni qanday qilib 10 karra kengaytirishni tushuntirib beramiz. Investitsiya jalb qilishni ko'rsatamiz. Biznesingiz bo'lmasa, qanday qilib 0 dan o'zingizni pulingiz sarflamasdan biznes boshlab, inshaalloh mana shunday natijalarga erishishni o'rgatamiz. Hozirgi paytda 2022-yilda Allohga ming qatla shukr, hamma orzu niyatlarim yetdi. Orzularimdan bittasi mali bo'ldi. Mana o'tiribman. Do'stlar, mana reklamadan keyin kallangiz pishgan bo'lsa, nima qilgan bo'lsa, o'qishga kiringlar. Undan qolganiga ilmingiz bo'lsa, mana pul ham tikish shart emas. Procter & Gamble degan kompaniya bor. Bilsalaring, shu kompaniya haligi Head & Shoulder shuldir shampun, Pantene Pravi, keyin hali Ariel, Tide parashyutlar, keyin gellar ishlab chiqaradi. Mana shu kompaniya chetda turib-turib, lekin butun dunyoni egallagan mahsulotlari bilan. Albatta. O'sha kompaniya nimaga shuncha mahsulot ishlab chiqaradi? Ular ideya. Shunchaki odam ideya bilan boradi, o'sha ideya bilan o'sha ideyasini yo sotib ketadi. Siz ham xolisni olib keling, ideyangizni sotib keting. Agar ideyangiz zo'r bo'ladigan bo'lsa, xolisni sotib keting. Yo'q, shu ideyada men o'zim chetda ishlab, mana yotoqxona joy bor, mana imkoniyat bor, chetda pul topib turib,
Bizde de Farg'onada yaxshi harakat qilsangiz, bir 10-11 10-12 ming dollarga 2 xonali kvartira sotib olasiz bo'ladi. Shetda kvartira sotib olib, mana shetda 1 yil ishlasangiz, bemalol kvartira sotuvchisi bo'ladi. Agar mahsulotingiz yana ham zo'r bo'ladigan bo'lsa, endi soqqan tayda qolib ketasiz to'g'risi. Harakat qilinglar. Nomerni qaysini yozamiz? Nomerni men o'zimgina beraman. Imindan o'zim gaplashaman. Ideyalar bo'yicha. Yana bir taklif, iltimos. Telegramni yozib boramiz. Telegram bo'yicha gaplashamiz. Telegram ichkani yozib olasiz. Telegram orqali bog'lansangiz ham bo'ladi. Kimgadir inkubatorlar kerak bo'lsa, inkubator uchun deb turib nomer qilib qo'yamiz, unga ham bog'lanishingiz mumkin. Hocam bunu bana sen. Hocam şu. Sağ olayla.